Assalomu alaykum bolalar va kattalar va obunachilar. Videomizga xush kelibsiz. Bugun ona blogda yashayman. Hozir videoga kirdim. Bolalar Telegram kanaliga ham kirib obuna bo'lishni ham unutmanglar. Chunki Telegram kanali ham ochganman. San deb yozsalaring bo'ldi. Shu xolos. Spam bo'ldim. Chacha. Boshlandi. Короче, one blokimiz one blokda kuchaytirishni boshlayman. Chacha. Faqatgina qumdan boshlash narsa tushmayapti. Sandiq. Sunduq. U ikkita sehrlangan. Kitob, 5 ta non. Sanduqni o'zini ham olish kerak bo'ladi. Opa. Qum, qum, qum. Qo'rqitib. Daraxt, daraxt. Buni birinchi o'rinda verstag yasab olish kerak. To'xtanglar. Ha, endi ishlayapti. Opa. Afsuski buni qo'lda sindirar ekanmiz. Daraxt chiqsa bo'lmaydi. Mana shuni o'rniga kerakli narsa bu ham. Boshqaroq. Buni ovqat qilsa bo'ladi. Patsanalilar. Yana ijodda tashqaridagi ba'zi o'g'rilarga e'tibor bermaymiz bolalar. Patsanalilar kutib olmadilarmi? Kutib ham qolmaslar o'zi. Sabirlisizlar. Chachaqay qochib ketyapti-da. 15 ta bor bunaqalar qumdan. Ko'paytirib olish kerak. Sandiqni kesib tashlayman, yo'q qilib yeb tashlayman. Mollar chiqmay turgan qilib tashlayman-da, короче, chiqa olmay qoladi. Короче, mana shunaqa qilib выживаниeni davom etyapman-da. Ovozlar uchun o'ta ham kechirim. Ovozlar uchun kechirim so'rayman. Meni ham o'zimdan bir ijod qilay dedim-da. Bo'lmasam qilmasdim. Nima? Bu yerda one blok qo'lim turibdi. Qorong'ida qo'lim ko'rinmay qolyapti negerligimda. O daraxt, daraxt. Daraxt siyla. Daraxt kachok. Daraxt siyla. Daraxt. Daraxt kachok. Dede buradan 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 dede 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 dede. Cho'chqabek qanday? Isming nima? Cho'chqabek. Familiyang nima? Itbek. Voh, qayin chiqdi, qayin siyla. Qayin kachok. Qayin siyla. Savannani tuprog'i ham chiqib qolsa zo'r bo'ladi. Savannani tuprog'i, anaqalari ham bor. Chacha, cho'chqabek qanday? Tuproq bilaman-da men. Chacha, chacha. Hop, chacha, chacha. Chacha. Endi men kirkabek yasashim kerak. Birinchi o'rinda buni yasayman, keyin Buni yasayman. Mana uni, mana uni. Bo'ldi. Bu yerstagni olaman o'zim bilan. Chacha. Kirgani ham o'ringa ishlatkizaman. Chacha. Hamma narsani o'z ishi bo'ladi bolalar. Chacha, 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 chacha. Nima chiqsa olaveraman, короче. Qo'ylar, bratishkalar, sizlar menga kerak bo'lasizlar. 2 ming turib chacha yo'yamanda. Qilib turib chacha yo'yamanda. Qochma, qochma, bu yoqqa kel. Hech qayerga ketmay tursan. Ana yoydim, yo'yaman. Mana uroqqa chacha bo'ldi. Yotoq masalasi hal bo'ladi. Menimcha ovqatlar masalasi ham hal bo'ladi. Cho'chqabek, ortiqchalik qilyapsan-da. Seni ham o'ldiramiz. Buni molni o'ldirib olay. Yo'q, o'ldirmayman. Bo'shliqqa tashlab yuboraman. Ye, yo'q. Nega? Nega bo'ldi bu holat? Yig'lash kerak. Tan tanang tanang tananananang tanang. Bani hala ye cho'chqabek qonday yo'qol. Seni ham bo'rliqqa tashlab yuborish kerak. Yana bo'ldi pushayman. Avlodidan qasos olaman. Men yovuzman. Ha ha ha. Tuproq, sandiq, sandiq silah. 64 ta. Daraxtda muammo bo'lmaydi, juda ko'nglim ham aynib ketdi o'zi daraxtdan. Короче, shunaqa qilib yig'ib o'tiraman-da, bolalar. Tosh chiqmayapti qandaydir bari. Somon chiqdi, somon siyla. Kanalga obuna bo'linglar va like bosinglar. Tekin mutlaqo like bosish, kanalga obuna bo'lish. Pul so'ramaydi-yu kimdir. Obuna bo'l deb. So'rama. Qancha obuna bo'linglar. Yana buni qismli qilib chiqaraman. Alohida qilish kerak deydi. Cha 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 cha. Bu ajoyib tuproq. Sandiq mana qanday kerak bo'ladi, daraxt ham kerak. Daraxtni mana bu yerga ekib qo'yamiz. Bu sandiqni o'zini ham olish kerak. Hali bular juda ko'p kerak bo'ladi menga. Cho'chqabek. Yoyish kerak uni, yoyish kerak. Yo'qol bu yerdan, senga joy yo'q bu yerda. Topormam sinaydi, topdi. O'zi yoqmaydi. Bunaqadan ham mendan million topib ketish shekilli. Yo'q, bu nima edi? O'qmi bunaqalari? Yo'q. Bu molni o'ldirsam qo'ziqorin tushadimi? Go'sht bilan. Sen sekin bu yoqqa itarib, olib. Chacha. Toporim shunab ketsin. Yo'q, geniyman. Tushib ketmayapti hech. Bunaqalar mana suyak kunini yasash uchun 36 ta. Ochopat daraxti shu deb aytayman. Hop, 1 2 3. Rosa 3 dedi. Oldilarini bezatib qo'yish endi nima bitta? Endi ijod bu hamdir. To'g'rimi bolalar? Yoki yo'qmi? O chopadi daraxt ekan. Zo'r bo'ldi. Dualskiy chutki bo'ldi. One blok deb aytamiz. Hali o'zimga uy ham quraman. Ko'p narsalar qilaman one blokda. To'bek. Sen bu yoqqa kelsak, chacha. To'xta, qochma, qochma. Sizda qilmayman. Verstagida ham qo'yib qo'ymayman bo'lsa. Hoppa. Hoppa, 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 hoppa. Menimcha yog'ochdan muammo bo'lmaydi. Like bosinglar o'shancha. 22, 22, 44 dinglar. To'g'ri. Men noto'g'ri to'g'rim yoki. Ha? Dedinglar. Hop. Cho'chqabek, Cho'chqabek, sendan qasos olaman. Cho'chqani go'shtini yemaymiz, halolmiz, o'zbekmiz. Yo'q, yo'q, kreativni olaman. Narsalar deya. Lekin afsus. Afsus. Afsus, afsus. Почему доска она? Потому что буква, книга, парта, стена, ручка, комментар. Она, почему письмо, оно, оно, и оно. Короче, bu yerda taxtalarni. Mana, короче, o'zimga kerak narsalar oldim. O'lib qolishning qoidalari. Etganchilik butunisi esimdan chiqib qoldi. Eshitilaring deb umid qilaman. Biroq oldim. Bildim. Yana bir marta bildim. O'zbekga kirdim. Videoni oldim. Shunchaki ne qildim, ne qildim va ne qildim. Men просто tek one blokni to'g'risini bo'ldi. Mana to'g'ri. Bolalar shu narsalarni umid qilaman. O'tayam ko'radi. Men ham yorug'da o'tiribman-da. Yorug'da joy ko'rinmaydi. To'g'bek короче. Meni adashim bo'ladi. Va hazillashdim, meni ham IQ'm ko'p. Tosh chiqsa, ya'ni tosh chiqsa. O, suyak degan narsa Molbek. Короче, xudoga soldim, короче deyapti tabii. Ekran ishlamayapti. Endi 13:45. Bulardan yurishdan nima ma'no? Mana yurish. O tushdi. Hoppa, suyak kuliga birozgina narsa. Yana yaxshi bu ma'no shundaki menga ogohlantirish kelyapti. Tez-tez biror nima chiqsin. Oy, oy, tushib ketishimga sal qoldi. Tushib ketishimga sal qolmadim. One blokimizni kattalashtirib. One blokimizni kattalashtiraman. Biroz vaqtdan keyin videoni ham to'xtataman. Like bosinglar o'shancha. Like bosish tekin deyapman, bosmayapsizlar sizlar. Qanday bu shafqatsizlik odamlar. Like, like, like. Bundan keyin ikkinchi qismi 50 ta like yig'iladi. Shuning uchun mana unda videoni to'xtatsam ham bo'ladi. Xayr, ikkinchi qismini chiqishini kutsalaring, xayr. 50 ta laykdan keyin chiqadi. Yoki bir hafta, bir hafta emas, 3 kun. 50 ta layk 3 kunda yig'masalaring, keyingisida